أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا. Ulamolarning barchasi ittifoq qilishgan, ilm bilan mashg'ul bo'lish nafl ibodatlar bilan mashg'ul bo'lishdan afzal. Xoh nafl ro'za bo'lsin, xoh nafl namoz o'qish bo'lsin, xoh nafl tasbihlar, zikrlar qilish bo'lsin, ilm bilan mashg'ul bo'lish afzal deyishgan. Ilmning foydasi sohibidan keyin ham qoladi, ammo nafl ibodatlarning foydasi egasi o'tishi bilan to'xtaydi, deyapti. Ya'ni ilm haqiqatda o'rgatsangiz, ilm o'rganib kimgadir o'rgatsangiz, u erta kuni boshqa uchinchi shaxsga o'rgatadi, uchinchi shaxs to'rtinchi shaxsga o'rgatadi va hokazo. Bu sadaqa jariya bo'lib qoladi. O'lganingizdan keyin ham ilmun yuntafa'u bihi, o'sha inson o'lganda bütün amallari to'xtaydi, faqat uchta amal borib turadi deganlardan biri shu foydalanadigan ilm qoldirgan bo'lsa deyildi. Xoh kitob yozib qoldirib ketgan bo'lsin, xoh talabalar o'qitib ketgan bo'lsin, kimgadir masalan harf o'rgatib bo'lsa ham, Qur'on o'qishni o'rgatdingizmi, shu Qur'on to umrini oxirigacha o'qiguncha siz o'tib ketgandan keyin ham savob borib turadi. U endi ikkinchi bir, uchinchi bir shaxsga o'rgatsa va hokazo borib turadi, u keyingisiga o'rgatsa yana ulush borib turadi va hokazo. Lekin ibodatlarni aytgandek o'lishi bilan foydasi tugaydi, ya'ni to'xtaydi manfaat. Hozir eslayolmayapman, Abu Hurayradanmidi roziyallohu anhu yoki boshqalardanmidi eslayolmayapman, masjidga bormaysizlarmi, meros taqsim qilinyapti desa, hammasi borsa oddiy dars bo'layotgan bo'ladi. Keyin kelib, qanaqa meros taqsimlanayotgan, hech narsa ko'rmadik-ku desa, xo'p shu yerda ilm o'rgatilyapti, shu rasulullohning merosi taqsimlanyapti deb nima qiladi, aytadi. Xullas, mana bu rasulullohdan qoladigan meros, xohlagan odam ko'proq olsin bu merosdan, xohlagan odam ya'ni mahrum bo'lishga rozi bo'lsa rozi bo'ladi.